irodani bilvol, niyatni bilvol. Nimaga? Sen shunaqa Allohga sig'inib, Allohga sig'inyapman, Allohni istayapman yoki niyatim xolis deb turib, mahluqlarga bog'langan bo'lmagin. Chunki mukofot niyatga qarab bo'ladi. Sen kimga bog'langan bo'lsang, mukofot shundan keladi. O'sha bitta qavmga bog'langan bo'lsangiz, mukofot shundan olasiz, Allohdan emas. Shuncha qiyomat kuni Alloh taolo aytadiki, kim kim uchun amal qilgan bo'lsa, o'shanga borsin, men uchun qilganlar menga kelsin, mukofotni beraman dedi. Kim nima uchun, kim uchun qilgan bo'lsa, o'shanga borsin. Bitta toifaga tortishganmi? Marhamat o'sha toifadan olsin. Partiyaga tortishganmi? Marhamat o'sha partiyadan olsin savobini. Meni oldimda huzurimda hech va qoyug'imga. Chunki uni niyati men bo'lgan emasman o'zi asl. O'shaning uchun ulamolar niyatni o'ta qattiq taftish qilganlar. Sufiyoni savri aytganlarki, niyatni taftish qilib muolaja qilishdaqa qiyin ishni ko'rgan emasman degan. Tahajjud qiyin ko'rinadi, niyatdan oson. Niyatni to'g'rilashdan oson. Ilm o'qish qiyin ko'rinadi, niyat to'g'rilashdan oson. Sadaqa qilish qiyin, yonidan pul chiqarib berib yuborish. Niyatni to'g'rilashdan oson. Demoqchi Sufiyoni savri o'zining tajribasida eng qiyin narsani niyatni to'g'rilash deb topganlar. Alloh oson qilganga oson. Lekin o'ta daqiqligidan qiyinligi nimada? Daqiqligida topish qiyin. Men talaba ilmda yurgan odam ham shuni bilmasin. Dadasi aytgani uchun yuribdimi? Yo'inki eng yosh bolalarni aql yetmagan bolalar, niyatini nimaligini bilmaydigan bolalarni aytib tushunib so'radi. Lekin talaba ilm o'qiyotganda yurgan talab ilm bolalar, Qur'on o'qiyotganlar aqlini tanigan bo'lsa, bir o'zini taftish qilish kerak. Nima uchun o'qiyapti o'sha ilmni? Qanaqa ilm bo'lsa ham. U fizika bo'lsa ham. U IT bo'lsa ham. U iqtisod bo'lsa ham, Qur'on bo'lsa ham, tarix bo'lsa ham, hadis bo'lsa ham, fiqh bo'lsa, nima bo'lsa bo'lsin. Nima uchun o'qiyapti shu ilmni? Yoki bir kasb o'rganyapti, nima uchun? Qalbini tubiga qarasin. O'sha qalbini tubida Alloh subhanahu va taologa bandalik qaysidir amrini bajarish yuzasidan harakatlanayotgan bo'lsa, o'sha ilmiga ajr oladi. Bo'lmasa ajr olmaydi. Nima uchun qilayotgan bo'lsa, o'shandan oladi ajrini. Mukofot va jazo niyatga qarab bo'ladi.